Chirchiq bir paytlar o'zining sanoat salohiyati, ko'p millatli xalqining oqibati va hamjihatlik bilan donga ketgan shahar. Ammo yaqin tarixga nazar solsak, Chirchiq qarovsiz go'shaga aylandi. Bu e'tiborsizlik, oldinga emas, ortga ketish insonlar kayfiyatida ham zohir bo'la boshladi. Minglab odamlar ishlagan yirik korxonalarning to'xtab qolishi oqibatida esa ishsizlar soni ortdi. Odamlarning yashash sharoiti ham qiyinlashib bordi. Ko'p qavatli uylarning holati ham yillar bo'yi e'tibor berilmaganidan abgor holga kelib qoldi. Yo'l, elektr, gaz, ichimlik suvi masalalari ham maqtagulik emas edi. Xullas, taqdir chirchiqliklarni o'z holiga tashlab qo'ygandek edi go'yo. Shahar ahli yaxshi kunlar kelishidan umidvor edi. Bu kunlar kelishini kutib yashardi. Sinovlar girdobidagi xalqning oh-nolasi ko'p ketdi. Niyatlari ijobat bo'ldi. Bu shaharga davlat rahbarining qadami yetdi. ...2018-yildagi ilk tashrif shaharning sanoat loyihalariga jon bag'ishlagan bo'lsa, 2021-yilda amalga oshirilgan bir emas, ikki tashrif shahar hayotini butkul boshqa o'zanga burib yubordi. Davlatimiz rahbarining 2021-yil 18-mart kuni Chirchiq shahriga qilgan tashrif chog'ida shaharning bugungi va ertangi istiqboli uchun xizmat qiluvchi ko'plab hayotbaxsh loyihalar ro'yobiga yo'l ochib berildi. Prezident tomonidan Chirchiq shahrini innovatsiyalar va investitsiyalar shahriga aylantirish vazifasi qo'yildi. Chirchiqliklarning iftixoriga aylanib borayotgan Iftixor mahallasida bir yil oralig'ida asarga tatigulik ishlar qilindi. Mahalladagi ko'p qavatli uylarning barchasi ta'mirlandi. Avval bu uylarning oldida kechasi-ku mayli, hatto kunduzi ham yurishga hadiksiraydigan odamlar bugun obodlikka yuz burgan go'shalarda farzandlarining shodon kulgularidan sarmast. Hozir Qoraqalpog'iston, Navoiy yoki Qashqadaryoni bir cho'llarida emasmiz. Biz Toshkent shahridan qariyb 30 km uzoqlikdagi Chirchiq shahridamiz. Mana shu turganimiz ham tasavvur qiling, shahar maqomidagi hudud hisoblanadi. Lekin mana ko'rib turibsiz, yan tog'lar o'sib yotibdi, adirliklar. Shu paytgacha shunday edi. Bilasiz, mamlakatimiz juda ko'p hududlarida, mana shunday adir hududlarda foydalanilmagan hududlarda uy-joylar qurish yaxshi bir an'anaga aylandi. Biz buni Andijon misolida, yangi Andijon misolida yoki Qo'rg'ontepada qurilgan ko'p qavatli uylar misolida ko'rgan edik. Ayni shu tajriba bugungi kunda Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida ham amalga oshirilyapti. Mana orqamizda turgan ko'p qavatli uylarni ko'rib turibsiz, bu yangi O'zbekiston massivi. O'tgan yil davlatimiz rahbari butun mamlakatimizda aholini uy-joyga bo'lgan ehtiyojini qondirish maqsadida navbatdagi islohotni boshlab berdi. Ya'ni butun mamlakatimiz bo'ylab mana shunday yangi O'zbekiston massivlari qurilib boshlandi. Bu kelgusi 5 yilda 1 million aholini, ya'ni 250 mingta oilani uy-joy bilan ta'minlashni ko'zlagan juda katta mega loyiha. Va bilasizmi, buni namunasi hamma uchun bir ibrat bo'ladigan o'ziga xos etaloni yaratildi. Bu Farg'ona viloyatini Bag'dod tumanida. Bag'dod tajribasi asosida bugungi kunda butun mamlakatimizda mana shu yangi O'zbekiston massivlari qurilyapti. Yana bir narsani aytishimiz kerak, davlatimiz rahbari bir yil mobaynida Chirchiq shahriga ikki bor tashrif buyurdi. Bu tashrifni chirchiqliklar ehtiros bilan eslashadi desak umuman xato bo'lmaydi. 2021-yil 18-mart kuni Chirchiq tarixidagi zarhal harflar bilan yoziladigan sahifa bo'lsa, 2021-yil 17-oktyabrda ham ayni shu voqea takror bo'ldi. Davlatimiz rahbari yana bir bor Chirchiqqa tashrif buyurdi. Birinchi tashrifda juda ko'p muammolar bor edi. Qisqa muddatda, ya'ni davlatimiz rahbarining ikkinchi tashrifiga qadar Chirchiq butkul o'zgardi desak, menimcha chirchiqliklar meni yolg'on gapiryapti demaydi. Sababi ular o'zlarini hayotida ko'rishdi. Yo'l deysizmi, infratuzilma deysizmi, kommunal soha deysizmi, tubdan qayta yangilanib boshladi. Ayniqsa ko'p qavatli uylarni yangilash yillar bo'yi, tasavvur qiling, Chirchiq shahrida keyingi 25 yilda birorta uy qurilgani yo'q. Sobiq ittifoq davrida qurilganlarni ham holati abgor edi. Biz ham ijodiy guruhimizdan juda ko'p bora Chirchiq shahriga kelganmiz va u yerdagi kommunal muammolar xat-qat edi, juda ko'p edi va ayni shu muammolarga yechim topildi va yangi imkoniyatlar ishga solinishi oqibatida mana ko'rib turibsiz, yangi O'zbekiston massivi bugun qat ko'tarib turibdi. 9 qavatli, 7 qavatli, 5 qavatli uylardan iborat. Mana hozirgi kunda ko'rib turganingiz 35 ta ko'p qavatli uy qad rostlab, ba'zi birlari foydalanishga topshirilish arafasida. 100
100'ga yakın uylar kurulışı rejalaştırılgan. Bu ko'rib turganingiz ko'p qavatli uylar. Uni yonida esa hali sizga ko'rsatamiz, katta massiv qurilyapti. Ya'ni kottejlardan iborat hovlili uylar, ya'ni 100 xonadonli ana shunday uylar ham bunyod qilinyapti. Bugun Chirchiqda juda o'zgarishlar ko'p. Hattoki yillar bo'yi deylik qishda uyi isimagan odamlarni bir uyiga iliqlik olib kirish uchun Türk hamkorlarımız bilan birgalikda mamlakatimizda analogi bo'lmagan isitish qozonxonalari qurildi. Qolaversa, to'xtab qolgan sanoat korxonalariga impuls berish, ularni yurg'izish bo'yicha ham katta bir siyosat yuritildi va bugungi kunda Chirchiq shahridagi katta-katta sanoat hududlari qayta ishlab boshladi. Katta kimyo klasterlari o'zini faoliyatini boshlayapti. Xullas, Chirchiqda hayot qaytadan uyg'onyapti. Mana ko'rib turganingiz adirliklardan katta shaharlar bunyod bo'lyapti. Bugungi ko'rsatuvimizda ana shular haqida fikr yuritamiz. Chirchiq shahrimizga prezidentimizning shunchalik bir mehri bor ekanlarki, bir emas ikki marotaba kelishdi. Shaxsan o'zim mana shu prezidentni mana shu faxriylar bilan birgalikda kutib oldim. Prezidentimizning niyatlari ham shunday bo'lgan ekanki, Chirchiqni butun o'zgartirib, xalqni mushkulini oson qilib, hammasini uyli joyli qilib, shularda og'riq joylariga hamma narsasiga o'zi bosh bo'lib, qosh bo'lib rahnamolik qildi. Ilgari mana shu hozir turgan joyimizdagi joylarga qadam bosib bo'lmasdi. Yontozor, Tikonzor, shunaqangi joylar edi. Bizlar ham havas qilardik. Shunda bir chiroyli bir shahar bo'lsa, prezidentimiz kelgandan keyin birinchi kundayoq bergan va'dalarining ustidan ikkinchi kuni ish boshlanib ketdi. Xalqimiz juda ham xursand bo'ldi. Bog'chalarimiz yangitdan bo'ldi, maktablarimiz chiroyli ta'mirdan chiqarildi. Xudoga shukr, yo'llarimiz ravon bo'ldi, chiroqlarimiz yondi. 19-20 yillardan buyog'iga men bilishimcha shu bironta uy qurilgani yo'q. Avvalgi qurilgan uylarimizni o'zining atrofidan ham aylanib o'tishda qiyin masala bo'lib qolgandi. Tashlandi, Tikonzor, bironta inson e'tibor bergan joyi yo'q edi. Prezidentimizning diqqat e'tibori bizga tushgandan keyin Chirchiq shahrimiz misli ko'rilmagan darajada o'zgarib ketdi. Buni bemalol aytsak bo'ladi. Xudo xolasa 5-6 yillardan keyin odamlar endi tanimasalar ham kerak ko'plari. Umid aka, bizga mana shu yangi O'zbekiston massividagi qurilish jarayoni, umuman qurilishlar qachon nihoyasiga yetadi, qanchasi bitdi, shular haqida ma'lumot bering. Bizda yangi O'zbekiston massivimiz Iftixor Buxoro yig'ini hududi joylashgan. Birinchi bosqichimizda 35 ta ko'p qavatli uylar, 7 qavat, 9 qavat, 16 qavatli uylar. 1065 ta xonadon, 1065 ta oila o'z vataniga ega bo'ladi. Aholini ehtiyojdan kelib chiqqan holda 990 o'rinli zamonaviy maktab qurilish ishlari boshlandi. Hududimizda 250 qamrovli poliklinikamiz, qatnovli poliklinikamiz va bog'cha qurilishlari boshlandi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashriflaridan so'ng berilgan topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida shu joylarda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Oldinlari bu joylarimiz bir tashlandiq joylar bo'lardi. Juda ham misli ko'rilmagan o'zgarishlar bo'ldi. Umidaga haqiqatan ham ko'rib turibmiz, adirliklarda. Adirlikda bo'lgan. Shunday adirlikda bo'lgan. Shunday adirlikda bo'lgan bu. Bir ikkinchi joy ham bo'lmagan. Ekin ham bo'lmagan, Yantoqzor tashlandiq joy bo'lgan. Biz haligi Andijonda qurilayotgan yangi Andijon massivini ko'rib hayratlanardik-da, mana adirda uy quryapmiz deb. Bu mana Toshkent viloyatida ham bor ekan. Mana bu uylar bitib qopti-da. Bu uylar topshirishlari boshlanyapti. Etapda 4tasini bu uylar topshiramiz. Undan tashqari bizda 100 ta zamonaviy kottejlar qurilyapti Iftixor mahalla faollari yig'inida. Ilgari u joylar bog'dorchilik shirkati bo'lgancha bir achinarli ahvol bo'lgan. Eshitdim, haligi rentabilligi tushib ketgan, umuman hosil bermaydigan bog'lar bo'lgan. Bog'lar bo'lgan. Hozir shularni o'rniga zamonaviy 2 qavatli kottejlar barpo qildik. Kottejlarni uzun topshirishlari boshlandi. Mana avval ham ko'p massivlar qurganmizdi, lekin ko'p jihatlar inobatga olinmagan. Davlatimiz rahbari yangi O'zbekiston massivlarida ham yashash, ham ishlash, ham hordiq chiqarish, ham ta'limi bir joyda bo'lgan bir kompleks bunyod qilinyapti-da. Demak, bu yerda ham bu narsalar inobatga olingan. Inobatga olingan zamonaviy maktab, bog'cha va ayollari ish bilan ta'minlash maqsadida tekstilni fabrikamiz ham bir pog'onada qurilish ishlari ketmoqda. Jami nechta ko'p qavatli uy bo'ladi mana shu massivda? 100 ta mo'ljallaganmiz. 7, 9, 16 qavatli uylar barpo etiladi. Umid ekanman, qurilishning sifati qanaqa bo'lyapti? Sifati juda ham yaxshi, a'lo darajada, hamma zamonaviy. Yozda salqin,
Kışta ısı. Tayyor halde verilirdi. Da, fukarola kiradı, yaşıydı. Ahalımız sonra 168 bin'den 500 bin geçen. Çıkış, molcanlan vardı. Bize de uyuz biraz oğlu oku yurtları. Geldi Çırçık Şahri'ye. Şu ihtiyacından gelip çıkan kadar ahalı sonra keskin uzgar vardı. Ben uzun çocuğu tuğulup uzgan ben. Lekin uzun kurup durum ben şahrım şu kadar uzgar vardı. Uzun ben. Dilden kursan bu olmamdı. Hakikaten hazırım geplaştık. 20 yılda bu işlerse kurulmadı hem de Çırçık'da. Ben şimdi 6-7 yıl içinde 18'de 7 kavatlı üyle barba buldu. Turt'ta 16 kavatlı üylerimiz. Yine Turt'ta kurulu vardı hazır konuda. Çırçık'a kırken adam yürgeli yol topmazdı, oturgeli joy topmazdı desek gelince. Doğru etersiz. Adalattan buladı bu. Kuruluşlar kaçan başlangıydı? Kuruluşlar otken yılı. İyun aylarda başlangan. İyun ayda başlangan bo'lsa mana 1 yil bo'pti mana. 1 yilda mana shunday qilib shahar qursa bo'lar ekanda. 1 yilda shahar qurdik. 35 ta ko'p qavatli uy, 100 ta zamonaviy kottejlar 1 yil ichida barpo etildi. Umid aka, men ko'p aytamanda, bu og'izga aytishga osonda. 1 yil ichida 35 ta ko'p qavatli uy, 100 ta kottejni bir joyda qurilishini o'zi bu bir mamlakatda bo'lmasdi bunaqa. Mamlakatda bo'lmasdi. Mamlakatda buncha uy qurilmasdi-da. 1 yilda 35 ta ko'p qavatli uy qurmaganmiz. To'g'ri. Qarang, birgina Iftixor mahallada qurilayotgan uylar. Chirchiq shahri Iftixor mahallasida. Ana sizga islohot, ana sizga o'zgarish. To'g'ri. Mana o'zimizni ko'zimizdan ko'rib turibmiz. Nasib bo'lsa 2 yildan ariverasida menimcha bu massiv katta bir shaharga aylanadi. Shaharga aylanadi. Shahar ichidagi shahar bo'ladi. U yerda oldin yantoqzor bo'lar edi. Tuyalar boqishlar edi. Hozir shu joyda binolar shunaqangi qat ko'taryaptiki, hayron qolasan. Bugun borsang, ertaga yana boshqa binolar turganini ko'rasan. Bu nafaqat bizni shahrimiz uchun, kelajakda mana shu fuqarolarimizni farovon yashashi uchun juda ham yaxshi imkoniyatlar yaratilib berilmoqda. Qolimjon aka, bir muddat avval kelganimizda biz butkul bir boshqa manzarani guvohi bo'lgan edik-da, bir tashlandiq bir qarovsiz uy joylarida. Qisqa fursat o'tib qarang, katta bir shaharcha paydo bo'libdi-da. Bizga shuni qurilish tarixi, umuman deylik, nechta uy qurildi bu yerda, shular haqida bir ma'lumot bersangiz avvalo. Haqiqatan ham bu yerda bir kimnidir kuchi yetsa sal bundayroq uylar, kimdir o'zini o'sha bog' u bu qilib, molxona qilib, mol hol qilib, shu kichkina uylar qilib yaşaydigan joy edi bu. Bu joylar shunaqa bir kommunikatsiya tizimlari rivojlangan deb bo'lmasdi. 2021 yil 18 martda davlat rahbarimiz muhtaram prezidentimizning tashrifidan so'ng aynan shu Iftixor hududida joylashgan davlat hovlilarini yangi zamonaviy ko'rinishda xalqqa shart-sharoit yaratish maqsadida yangi kottejlar barpo etilsin degan topshiriqni bergan. Mana shu topshiriqdan so'ng mana shu qishloq qurilish invest tomonidan mana shunaqa chiroyli bir zamonaviy ko'rinishdagi kottejlarni loyihasini qilib, bugungi kunda mana shu joyda shunaqa bir yangi chiroyli bir kottejlar qurildi. Albatta bu o'zi bo'lmadi. Albatta bu o'ziga yarasha katta mehnat talab etdi. Mana hokimimiz boshchiligida har doim nazoratda bo'lib, mas'uliyat bilan yondashib, mana shu darajada keltirildi. Hozirgi kunda 100 ta oilaga mo'ljallangan kottej bo'ldi. Demak, 100 ta oilada 4-5 dan fuqaro bo'lsa ham 500 aholi istiqomat qiladigan bir shaharcha bo'libdi-da bu. Xuddi shunday. Demak, mana shu mahallada uylari buzilgan odamlarga berilgan, ya'ni shuni o'rinda qurilgan uylarga berilgan. Aynan shunaqa. Haqiqatan ham mana shu avvalo mana shu yerda yashab kelgan fuqarolar bir tomondan shunaqa baxtli insonlar bo'lganki, qaysi ma'noda? Bitta uyi bo'lgan o'zi. Mana prezidentimizning shunchalik bir g'amxo'rligi shunda bir ko'rinadi, xalq ham bundan rozi-da. Bitta uyda ota-ona yashagan, i farzandi ham uylangan yashagan. Ularning ham farzandi bor. Mana bizda mentalitetimiz bor, ota-ona bilan yashaymiz-ku bizlar. Xuddi shunday qilib shunchalik bir sharoit, imkoniyat berildiki, ham ota-onaga hozir kottej beriladi. Yonidan farzandiga ham xuddi shunaqa kottej ajratildi. Shuning uchun mana shu yerda yashaydigan, istiqomat qiladigan xalqqa to'liq kompensatsiya pulini to'liq qilib berildi va bularni hammasiga to'liq taqsimotini qilingan. Qarang, kecha qanday sharoitda yashayotgan edi, bugun qanday sharoitga aylanyapti-da bu? Endi til ojiz gapirishga haqiqatan ham men o'zim ko'rib turibman, chunki kun aro mashta kelganda 100% desam, hatto 200% mana shu xalq rozi-da. Muhtaram prezidentimiz rozi. Nima uchun? Avvalo
Bitti köpçülük yaşayanda kadastır bu megen. Hazır bu uylar kadastır, ruhatki kuyuş, muammalar hal kılınadı. Kılıngan, bana şu yakşilik, bana şu şaraitler, imkaniyetler de albatta halk cüdeyen prezidentimizden minnettar. Şehrimizde bu yıl bana 22. yılda uzda 52'de köp kavati uylar kuruladı. Bu 100 katejden taşkar. Şehirdeki başka noktalarda yaşayan halklar gelip kurup, oho bu zor bu diyor. Bizler gelin verin şu katejlerden, bizler hem ailelik, satınlar, biz pulunu tolayımız degenlerden bu neşte numara var. Hakim haklamaydı değil mi de çıralı cöyde yaşaştı? Elbette, kaniydi. Solun tabiat, bana arkasında çırçıttı güzel tabiatı, yani tağlar durdu. Nasıl bu ise demek ihtiyaç bu ise Mehmet'e adırlarımız var, devam ettirsek hem bularken de bu layıkhanı. Elbette bu prezidentimizde taşabusu bilen aynen ben şu çırçık şehrimizde iftihar mahallesinde bu bitti namoyon ettirirken hazır bu katejlerimiz olsa ikincisi bana bu Yangi Özbekiston masifi barpo ettiler. Bana 2022-2026 yıllardaki bulgen stratejik rejeler asası da bu hududlarda elbette bu kır adırlar tamamen kub kavatli uylar bulup infratuzulmanı uzgartırıp bir yerde zamanavi maktab. Zamonaviy maktabgacha ta'lim muassasalari quriladi. Demak, bu hudud Chirchi shahrining ichidagi bir shaharga aylanadi. Xuddi shunday. Va mana shu ko'chaga Baxtli hayot deb nom berdik. Eng asosiy katta yo'limizga Yangi O'zbekiston yo'lini berdik va mana bu ko'chalarga hozir Baxtli hayot 1, Baxtli hayot 2 shunday qilib 7 ta ko'chaning nomini berdik. Olimjon aka, bu yerda yashaydiganlar haqiqatda hayoti baxtli bo'lsin. Sizga ma'lumot uchun rahmat deymiz. Salomat bo'ling. Rahmat sizlarga. Yil 18-mart kuni yurtboshimiz tashriflari to'g'ri mana shu Chirchiqda 2-chi mikrorayonni domlarni ichidan o'zlari kutilmaganda shunday aylanib holatlarni ko'rib turib xalqlar bilan muloqotda bo'ldilar. O'shanda biz maktabda oldiga prezidentimiz bilan uchrashuvni xudo munosib ayladi. O'shanda biz bildikki, bizni yurtboshimiz bir xalqparvar, elparvar, shu yurtim deb, elim deb yurganlarni guvohimizda. O'shanda bizni mana shu yerga shunday dokumentsiz yashayotganimizni u kishiga tushuntirgan holatda u kishi oxirigacha bizlar tinglab turib, mana shu xulosaga keldilar. Joyiga mutasaddi xodimlarga xalqim uchun birdaniga shu hujjatlashtirib beringlar degan maqsadda qo'ydilar. Xudoga shukr mana bizga mana shunday chiroyli bir 2 etajli kottejlar qurib berdilar. 21 yil 18 mart kuni tashriflarida 2 mikrorayonda aholiga maymunlar yig'ilar edi. Aradan 6 oy 7 oy o'tib turib bu 2 mikrorayon qanday holatda tushganiga biz o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Bu haqiqatdan bor narsa. Ko'zimiz bilan ko'zib turib ko'rib turibmiz. Masalan bir havodan olib turib bir yo'q narsani bor deb gapirayotganimiz emas. Bor narsani men gapiryapman. O'zlari mana oktyabr oyida yana bir bor tashrif buyurib mana tayyor bo'lgan uylarni ko'rib turib qilsa bo'lar ekan-ku degan gaplarni gapirib xursand bo'lib ketdilar. Men shundan xulosa qilamanki, mana shu prezidentimizga, yurtboshimizga biz qilingan murojaatlarimizni ijobiy hal qilib berganlarni guvohi bo'lib turibmiz. Bu narsani masalan men qanday gaplar bilan masalan yetkazishni bilmayman, lekin bu biz uchun mo'jiza bo'ldi. Bugun Chirchiq chin ma'noda sanoat shahriga aylanmoqda. Davlat rahbari hukumat tomonidan qabul qilinayotgan qarorlar buning uchun zamin yaratayapti. Harakatlar shunga qaratilgan. Prezidentimizning Toshkent viloyatida Chirchiq kimyo industrial texnoparkini tashkil etish to'g'risidagi qarorga muvofiq amalga oshirilayotgan sa'y-harakatlar hududda qulay ishbilarmonlik va investitsiya muhitini yaratish, mineral xomashyo resurslarini chuqur qayta ishlash, ichki va tashqi bozorlarga raqobatbardosh mahsulotlarni yetkazib berishga xizmat qilyapti. Aytish kerak, texnoparkning umumiy maydoni 31,22 gektar bo'lib, joriy yilning 23 mart kuni rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tgan. Tatariston Respublikasining Kimgrand Technopolis bilan hamkorlikda amalga oshirilayotgan ushbu investitsion loyiha yuqori qiymatga ega 100 dan ortiq kimyoviy mahsulotlarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Bu yerda birinchi bosqichda 14 ta korxona faoliyat yo'lga qo'yilishi rejalashtirilgan bo'lsa, shu yilda 6 ta loyihaning amalga oshirilishi natijasida 24.7 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilib, 200 dan ortiq yangi ish o'rni tashkil etiladi. Eng muhimi 211 million dollar qiymatidagi mahsulot ishlab chiqariladi. Texnopark to'liq ishga tushgach esa 2000 dan ziyod yangi ish o'rinlari yaratilib, yiliga 15 million dollarlik mahsulot eksport qilinadi.
Bundan tashqari Toshkent shahrida joylashgan tarmoq korxonalarini Chirchiq shahriga ko'chirish va ularning negizida qishloq xo'jaligi mashinasozligi klasterini tashkil etish rejasi ham mavjud. Unga ko'ra Toshkent va Chirchiqdagi qishloq xo'jaligi texnikasi zavodlari, xususan agregat zavodi, texnolog va O'zklass agro korxonalari sanoat klasteri usulida yagona maydonga joylashtiriladi. 1200 ta uskuna va jihoz, 28 turdagi texnika optimallashtirilib, ishlab chiqarish quvvatidan foydalanish 85% ga, mahalliylashtirish 50% ga yetkaziladi. Natijada ishlab chiqarish narxi 20% ga pasayib, korxonalarning rentabillik darajasi 10% ga oshishi kutilmoqda. Chirchiq shahri azaldan industrial shahar hisoblangan. Katta-katta korxonalar, ming-minglab odamlar ishlaydigan bir shahar bo'lgan. Lekin shu 90-chi yillardan keyin bu shaharlarda katta-katta tashkilotlar, zavodlarimiz to'xtab qolib, ishlayotgan ishchilar ishsiz qolib, tushkunlikka tushib qolgan vaqt edi. Mana hurmatli prezidentimiz shahrimizga 2 marotaba kelib ko'rib, xalq bilan gaplashdilar, mana biz bilan gaplashdilar. Shu Toshkent shahridagi katta-katta korxona tashkilotlarini shu Chirchiq shahriga ko'chirishi to'g'risida gapirib o'tdilar. Masalan, bizdagi O'zketajen degan zavod, metallurgiya katta zavodimizni rivojlantirish, Toshkent shahridagi tashilmas zavodini Chirchiq selmas zavodiga olib kelishi, transformator zavodimizga qo'shimcha mablag'lar berib, uni rivojlantirishga, kamida shu shaharda boshlanishida 550 mingga yaqin aholi yashashi, keyin million odam yashaydigan shahar qilib industrial shahar qilish to'g'risida o'zlarining rejalarini aytdilar. Shu borada ishlar olib borilyapti. Mana shu zavodlarimizda klasterlar tashkil qilinib, qo'shni davlatlardagi aksiyadorlar kelib, korxona tashkilotlari ochib, shahrimizni aholisini ish bilan ta'minlayapti. Toshkent shahridagi tashilmas zavodi, Chirchiq selmas zavodiga kelib, ishlab chiqarish boshlandi. Shahrimizdagi yoshlarimiz, fuqarolarimiz shu yerga ish kirib, ish bilan ta'minlanibdi. 2 yil oldin kelganlarda Chirchiq bozoriga kirib bo'lmasdi. Hozir kirsanglar bir havas qiladigan Toshkent shahridagi bir katta bozorlarga o'xshab, tadbirkorlarga sharoitlar yaratib berildi. Xuddi davlat rahbarimizni kelgani xuddi biz shahrimizga bir Xizr buvani tayog'i tekkanday bo'ldi-da. Yurtboshimiz qayerga bo'lsa, shu joylar obod bo'lib ketadi. Xudo xolasa mana mana shu shahrimizga 2 marta keldilar. Yana kelaman, Chirchiqqa meni juda mehrim boshqachadirlar. Ularni kelishiga biz yorug' yuz bilan kutib olamiz ularni. Nimaga deganda, endi ularni kelishiga ko'rsatadigan obyektlarimiz bor, qilgan ishlarimiz bor. Korxonalar qurildi, uylar qurildi, ko'chalar obod bo'ldi. Yana bundan keyin ham obod bo'ladi, xalqimiz bundan rozi. Prezidentimizning 2017 yil 10 avgustdagi Toshkent viloyatida kichik sanoat zonalarini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Chirchiq shahrining 6 ta hududida jami 45.9 gektar yer maydonida kichik sanoat zonalari tashkil etilgan bo'lib, ajratilgan maydonlarda 30 ta korxonaning 35 ta loyihalari joylashtirilgan. Mazkur investitsiya loyihalari ishga tushirilib, jami 436.8 milliard so'mlik mablag'lar o'zlashtirilishi hisobiga 1266 ta yangi ish o'rni yaratilishi belgilangan. Shundan bugungi kunda jami 20 ta loyiha ishga tushishi natijasida 298.1 milliard so'mlik mablag'lar o'zlashtirilib, 896 nafar yangi ish o'rni tashkil etildi. Ishga tushgan loyihalarning 8-tasi qurilish sanoati bo'yicha, 3-tasi metallurgiya yo'nalishida, 2-tasi charm sanoatida, yana 2-tasi to'qimachilik sanoatida bo'lsa, qolgan 5-tasi boshqa sanoat yo'nalishlarida faoliyat olib bormoqda. Mavjud kichik sanoat zonalarining infratuzilma va kommunikatsiya tarmoqlariga jami 11.5 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan bo'lib, hozirgi kunda ishga tushgan loyihalarning o'ziyoq budjetga 6.3 milliard so'm miqdorda qo'shimcha mablag' keltirmoqda. Mana shunday korxonalardan biri Toshkent viloyati Chirchiq shahridagi 1-chi sektor hududida Umid mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan. Umumiy hududi 1 gektar maydon egallagan korxonada kimyoviy texnologik reagent mahsulotlari ishlab chiqariladi. Loyihaning umumiy qiymati 4,5 million dollar bo'lib, shundan o'z mablag'i 3 million dollar, xorijiy investitsiya esa 1,5 million dollarni tashkil etadi. Ushbu korxona o'zi qachon ishga tushdi? Umuman loyihani yaratish g'oyasi qachon paydo bo'ldi? Shu haqida dastlab bizga gapirib bering. Korxonamiz 2017 yilda tashkil topgan. 2021 yilni birinchi yarmida to'liq quvvatga ishga tushirildi. Fransiyaning Suezvel kompaniyasining litsenziyasi asosida respublikamizdagi o'zbek neft gaz tarmoq korxonalari, kimyo sanoati, energetika, ichimlik suvi ishlab chiqarish korxonalari tomonidan ishlatiladigan kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqaradi. Korxonamiz hozirgacha mahsulotlar bir xil me'yorda ishlab chiqarilmoqda. Biz ishlab chiqarmoqchi bo'lgan mahsulotlarga talab qanchalik darajada? Biz buni o'rganganmiz va shu asosida korxona tashkil topilgan. Bizda hozirda 150 dan ortiq kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqariladi. Keling unda korxonani faoliyati bilan yaqindan tanishamiz. Jahon kerak, demak biz hozir zavodning yuragida turibmiz desak xato bo'lmaydi, to'g'rimi? Bu yer asosiy kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqaradigan binomiz hisoblanadi. Ko'rib turgan reaktorlar yordamida bizda 150 dan ortiq kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqariladi.
Bu ishlab chiqarayotgan tayyor mahsulotlar respublikamizdagi O'zbek neft gaz tarmoq korxonalariga, kimyo sanoatiga, energetikaga hamda sement, temir beton ishlab chiqaradigan korxonalar tomonidan foydalaniladi. Turkiyaning Akdeniz Kemsin degan korxonasi bilan shartnoma qilganmiz, ya'ni Akdeniz Kemsinning litsenziyasi asosida respublikamizda sement, beton hamda temir beton ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan kimyoviy mahsulotlar ishlab chiqarishni rejalashtirgandik. Bu loyiha amalga oshdi. Mahsulot ishlab chiqarib, sement, beton, temir beton ishlab chiqaradigan korxonalarga namunalar yubordik. Namunalar a'lo darajada laboratoriya testlaridan o'tdi. Hozirda mana shu kunlarda shartnoma imzoladik va shu shartnomaga asosan mahsulotlarimizni yetkazib berishni boshlaymiz. Korxona o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga erisha olsa, kelgusida ana shunday o'z ishidan mamnun ishchi xodimlar soni 2 barobarga ortadi. Tabiiyki, ishlab chiqarish hajmi ham. Biz esa ularning faoliyatiga muvaffaqiyatlar tilab, keyingi faslga yo'l oldik. Neftni qayta ishlash orqali aseton hamda turli xildagi bo'yoq va lak mahsulotlari uchun suyultiruvchi ishlab chiqaradigan korxonadamiz. Shu yilning boshida ishga tushirilgan umumiy 4 gektar maydonni egallagan sanoat obyekti yiliga 61 ming tonna mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. Loyihaning umumiy qiymati 9.2 million dollar bo'lsa, shundan o'z mablag'i 7.5 million dollar, xorijiy investitsiya esa 1.8 million dollarni tashkil qiladi. Sobiq Kapitalakton hududida kichik sanoat zonasi tashkil etilgan. Hozirga kelib 150 nafar ishchi o'rinlari yaratilgan. Deyarli hamma uskuna jihozlarimiz ishga tushirilgan. Chiqarayotgan mahsulotlarimiz asosan import o'rnini bosuvchi mahsulotlar hisoblanadi. Undan tashqari eksportga ham yo'naltirilgan mahsulotlarimiz bor. Demak, ishlab chiqarayotgan mahsulotimizning 30% ni eksportga yo'naltirish imkoniyatimiz mavjud. Ishlab chiqarishda foydalanadigan qurilma jihozlarimiz Yevropa davlatidan nazorat o'lchov asboblari, shuningdek Ukraina, Turkiya davlatlaridan olib kelib jihozlar o'rnatilgan. Salkam 8 oy mobaynida shu barcha ko'rib turgan jihoz inshootlarimiz hammalari o'rnatilib, ishchi holatga keltirildi. Endi kelgusi rejalar qanaqa? Korxona faoliyati yanada kengaytirilish niyati bormi? Albatta, mana shu ko'rib turgan ochiq maydonimizga biz kelgusida yana bir shunga o'xshagan texnologik jarayon, texnologik qurilma qo'yish rejamizda bor. Bu bilan biz o'z navbatda yana import o'rnini bosuvchi valyutalarni tejash hisobiga yangi mahsulotlar ishlab chiqarish rejamiz bor. Korxonada mahsulot ishlab chiqarishdan tortib ularni nazorat qilishgacha bo'lgan barcha bosqichlar avtomatlashtirilgan. Kuni-tun 24 soatlik jadval asosida ushbu jarayonlar mutaxassislar tomonidan nazorat qilib boriladi. Korxonada zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan maxsus laboratoriya ham tashkil etilgan, chunki mahsulot ishlab chiqarishda sifat birinchi darajali mezon hisoblanadi. Barcha talablarga javob beradigan tovargina hamkorlar, mijozlar, iste'molchilar qo'liga yetib boradi. Biz ushbu korxonalar misolida hikoya qilganlarimiz xamir uchidan patir xolos, chunki bugun Chirchiq shahrida sanoatning turli yo'nalishlarida samarali faoliyat yuritayotgan korxonalar talay ularning soni esa yanada ortishda davom etaveradi. Chunki buning uchun harakatlar, rejalar bor, imkoniyatlar, sabablar yetarli. Bizning Chirchiq shahrimizga hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev kelganlaridan keyin biz ular bilan suhbatda bildikki, bu shahar kelajagi porloq shaharlardan biri bo'ladi. Ya'ni ular aytgandiki, bu shaharni qisqa vaqt ichida 500 ming odamlik shahar qilamiz deb aytib ketgan edi. Mana hozir bir ozgina vaqt o'tgan bo'lsa ham, lekin bu yerda o'zgarishlar juda ko'p. Egasiz binolar to'lib yotardi mikrorayonlarimiz. U binolari bar hozir yo'q bo'ldi. Sababi u egasini topdi. U egalari o'zini biznesini ochdi hamda yonidagi hududlarni hammasini obodonlashtirdi. Ana shundan farovon bo'lib bormoqda. Tunda Chirchiqni hozir tanib bo'lmaydi. Oldin qop-qorong'i bo'lgan yo'llarimiz hammasi yoritilgan, asfaltlangan, tekis asfalt yo'llar qilingan. Suv masalasi ham yetarli darajada hamma imkoniyat, sharoitlar yaratilib kelinmoqda. Ko'p korxonalarimiz ish jarayonini to'xtatgan edi. Asosan shu yerdagi aholimiz, fuqarolarimiz ishlab chiqarish bilan band bo'lgan shahar bo'lgan. Hozir yana shular o'z ishlarini davom etkazyapti. Hozir boshqa joylardan kelgan ba'zi bir katta-katta korxonalar shu oldingi korxonalarni o'rnida o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Qiyoslasak, hayotda inson qanday farovon yashaydigan bo'lsa, demak shuni xalqi xushchaqchaq bo'ladi. Hozir qarang, ko'chada yursangiz, hamma yoshi qari hammasi xushchaqchaq. Demak, shu yerda rozilik bilan zo'r hayot ko'rayotgani sezilib turibdi. Prezidentimizni bunday farovon yashashimizga imkoniyat yaratib berayotganda juda minnatdormiz.
İftixor mahallasidagi yangilanishlar 300 o'rinli maktabgacha ta'lim muassasasi, 1250 o'rinli 7-chi umumta'lim maktabini ham chetlab o'tmadi. Davlatimiz rahbarini najot faqat ta'lim va ilmda ekanini bot-bot ta'kidlayotganini isboti o'laroq mana shu maktabni ham aytishimiz mumkin. Yangi O'zbekistonda ostonasi maktabdan boshlanadi degan bir güzel bir hikmet paydo bo'ldi tilimizda. Sabab mana shu maktabga davlatimiz bir rahbar bir emas ikki marta tashrif buyurgan. Mana Mavjud opa o'zlari guvoh. Mavjud opa bizga mana shu davlat rahbarining tashrifi, undan keyingi o'zgarishlar haqida gapirib bering. Men juda ko'p yillar mehnat qilgan xalq ta'limi sohasi xodimi vakili sifatida tarixdagi bunday misolni birinchi marotaba ko'rdim. Bir chekka hududdagi Chirchiq shahrini 7-chi maktabiga yurtboshimiz ikki marotaba bir yil ichida tashrif buyurdilar. Birinchi tashriflari davomida maktabimiz naqadar bir yaroqsiz, o'quvchilarimizga sharoit yaratilmagan holatlarda biz afsuslanib turgan vaqtimizda bizaga bir katta yordam kelgandek hammamiz xursand bo'ldik. Yurtboshimiz kelib ketganlardan keyin maktabga juda katta mablag' ajratilib, 3 oy davomida mana shunday bir chiroyli, mo'jizakor ta'lim muassasasi bunyodga keldi. Bundan biz ham, ota-onalar ham, hammamiz o'ta xursand bo'ldik. Mana ko'rib turibsizlar atrofni, shu qadar bir chiroyli sport maydonlari, maktab hovlisini o'zidan insonni xursand bo'lmasligining iloji yo'q-da. Bunga albatta yurtboshimiz sababchilar. Maktabga kirib kelganlardan keyin muhtaram prezidentimiz, ustoz suhbatlashsak bo'ladimi dedilar. Men o'zim mana shunday bir vaziyatni butun umrga eslab qoldim. Musiqa to'garakini ko'rdilar, she'rlarni eshitdilar, qo'shiqlarni eshitdilar. Ustozga borib, kundalikom qanday bo'lyapti ustoz deganlarida, men bu kishini har bir sohadan qay darajada xabardor ekanliklarini, o'qituvchilar dardini tushunganliklarini, har bir sohani chuqur tushunishlariga yana bir karra tan berib shunday yurtboshimiz borligidan g'ururlandim. Shubhasiz ayta olamizki, davlatimiz rahbari bugun o'qituvchilarni qaddini ko'tardi desak bo'ladi-da. Haligi jismonan paxta egatlaridan qaddini ko'targan bo'lsa, ma'nan uni deylik maqomini jamiyatda yuksaltirishga juda katta xizmat qilyapti-da. Masalan deylik, o'qituvchini ko'cha supurtirishga ham olib chiqdik, hasharga ham olib chiqdik va o'qituvchini jamiyatda eng bir quyidagi insonga aylantirib qo'ygan ham o'zimiz aslida. Bugun davlat rahbarining qilayotgan e'tibori mana yangi O'zbekiston quramiz deyapmiz-da. 3-yil renessansga bir poydevor qo'yamiz deyapmiz. Siz ham buni pedagog sifatida o'zingizni tanangizda his qilasiz-a? Albatta. Mana necha yillar bayram kunlari o'qituvchilar kuni bayram bo'lar biz uni paxta dalalarida kutib olardik. Endi ta'lim jarayonlari haqida gapirmasak ham bo'ladi. Hozirgi kunda bu o'qituvchiga bo'lgan hamma qo'shimcha majburiyatlar olib tashlandi. Hozir o'qituvchi faqat dars berish bilan, mana shu o'zini ta'lim jarayoni bilan shug'ullanyapti. Biz hozir yangi O'zbekiston deyapmiz, 3-chi renessans astonasi deyapmiz. Qisqa davrda ko'rinyapti. Prezidentimizni olib borayotgan sa'y-harakatlarni, natijalarini ko'rib, o'zim ham xursand bo'lyapman. Qanchadan qancha o'qituvchilarimiz oddiy biz maktabimiz misolida magistraturalarga kirib, qizil diplomlarga bitirishdi. Chirchiq shahriga bir nechta oliy ta'lim muassasalari ko'chirib kelindi-da. Bu ham masalan yuritayotgan mana shu maktablar uchun yaxshi bir integratsiya bu. Albatta, albatta. Chunki mana pedagoglarda bilamizki, qo'nimsizlik ko'pidi, fan o'qituvchilarining yetishmovchiligi, shu tanqisliklar hozir to'ldirildi. Bu har bir jabhada bir qarab, o'ylab, tizim bilan ish olib borilayotgandan bizni davlat rahbarining oqilona siyosatidan darak beryapti. Mana bu endi katta o'zgarishda, qisqa fursatda bir mo'jiza desak bo'ladi-da, ya'ni men ko'p aytamanki, maktabi obod, yurtni kelajagi obodda. Biz juda ko'p narsani hashamatli qilishimiz mumkin, juda ko'p narsaga e'tibor qilishimiz mumkin. Lekin maktablarimizga e'tibor qilmasak hammiz hech narsa o'zgarmaydi-da. Endi sizdan ham talab qilinadiganlari yana ortadi-da, to'g'risiz. Ko'p yillik pedagogsiz, juda ko'p shogirdlar yetishtirgansiz bugun mana mamlakatimizda. Nufuzli bir dargohlarda faoliyat yuritadi. Endi buni ta'siri bo'ladimi ta'limga? Albatta, buni ta'limga ta'siri katta, chunki mana men o'zim aytishim mumkinki, oddiy sport maydonini olamiz. Wi-Fi zonalari bor. Yosh xususiyatlariga qarab tennis yoki bo'lmasam shaxmat yoki basketbol, voleybol, futbol maydonchalari bor.
Ya ki bulmasa bana maktabımız içindeki spor zallarını alsak. Ya ki bana abadanlaştırışını uzun alayım. Yazımına okulçularımızı sağlamlaştırırsak buladigen derecede şarait var. Ben uzun amcıda kette masuliyet kıskılaman. Prezidentimiz kitiyotkallarda minsizlerden netice kütüp kalaman dediler. Biz bana şu maktabda işlep durgen barça pedagogler Allah bey deb cevap verip Huda halese üçüncü rinsansını yaratıştı. Var kuş kuvvetimiz bilen kısa koşamız. Cevap bilen işliyimiz. Fıdayılık kılamız. Majda opa, ana shunday sharafli yo'lda sizga kuch-quvvat tilaymiz. Rahmat sizga, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar. Hurmatli prezidentimiz kelib ketgandan keyin shahrimiz biz hech adashmay aytishimiz mumkin gullab yashnadi. 50 yil bo'lgan bo'lsa, 50 yilda ham qurilish bo'lmagan bo'lsa, bizda shu 5 yilda shuncha qurilishlar bo'ldi. Hech vaqt bunday bo'lmagandi, chunki hozir hamma Chirchiqqa intilyapti. Chirchiq xalqi nomidan aytishim mumkin, bizlar hamma vaqt Nuronlar yig'ilganda faqat shukrona qilamiz. Chunki bunday davrlar, bunday vaqtlar hech vaqt biz o'ylab ham ko'rmagandik. Chirchiqda eng katta muammo bu nima edi? Isitish sistemasi. Qishda isitmay, yuqori etajlarga suv chiqmay, juda katta muammo bor edi. Tashrifdan so'ng bitta katta kotelni 3ta mikrorayonga issiq suv bilan ta'minlayapti. Buni o'zi xalqda yashash turmush tarzini o'zgartirib yubordi. Hamma rozi bo'lyapti, duolar qilinyapti. Qurilgan uylarga, bu sharoitlarga faqat shukrona keltiramiz. Boshqa davlatlarni ko'rib turibmiz, notinchlik bo'layotgani bizda shu yil sayin gullab yashagandan, men shu O'zbekistonda Chirchiqda tug'ilib yashayotganimdan juda ham xursandman. Chirchiq shahrida 80 gektar maydonda davlat xususiy sherikchiligi asosida o'rmon tipidagi istirohat bog'i va dam olish maskani barpo etilishga kirishilgan. Istirohat bog'i va dam olish maskani aholining hordiq chiqarishi uchun qulay bo'lgan daraxtzorlar bilan qoplanadi. Shuningdek, bolalar shaharchasi, ekoferma, hayvonot bog'i, skate park, sun'iy qoya, turli xildagi sport maydonchalari va attraksionlar, yugurish va veloyo'laklar Tabiiy amfiteatr maydoni barpo etiladi. Bog' yonida ekobozor va savdo ko'ngilochar markazini bunyod qilish ishlari olib borilyapti. Tursunxo'ja aka, mana shu hududda bo'layotgan qurilish bunyodkorlik ishlarini mohiyatini tushuntirib bering. Bu yerda nimalar bo'layapti? Bu yerda boshlangan qurilish majmuamizni boshlanish tarixi quyidagicha bo'lgan. O'tgan yili muhtaram prezidentimiz Chirchiq shahriga tashrif buyurganlarida ushbu hududda nafaqat Chirchiq shahri uchun, Toshkent viloyatining yon atrof tumanlari, shaharlar uchun xizmat qiladigan ko'ngilochar savdo majmualaridan birini qurish haqida vazifa belgilaganlar. Shu vazifaga binoan qurilish ishlari boshlandi. Endi bu qurilishni o'z joyiga shunchalik tushganini bir tomonni yana aytib o'tish joiz deb bilaman. Bugungi kunda Chirchiq shahrimizda juda ko'p bunyodkorlik ishlari. Bu bunyodkorlik ishlarining asosiy qismlari 30 yildan beri vayron ahvol kelgan sanoat korxonalarini qaytadan tiklab, qo'shimcha ish joylarini tashkil qilish bo'yicha juda yirik ulkan ishlar olib borilmoqda. Misol uchun, Tatariston Respublikasini Ximgirat kompleksi bilan qurilayotgan Texnopark 2000 ish joyi o'rni yaratiladi. Shu bilan birga Chirchiq qurilish texnikalari zavodi klasteri qurilishi, undan tashqari Chirchiq transformator zavodi asosida elektr uskunalar ishlab chiqaruvchi yirik klasterlar ishga tushyapti. Qurilayotgan har bir sanoat korxonalari va shu atrofdagi mehnatkashlarimiz uchun ko'ngilochar dam oladigan savdo sotiq korxonalar qurilishi belgilangan. Mana bu ishlagan odam dam olishni bilish kerak. Xuddi shu narsani aytmoqchimiz. Lekin Chirchiqda bugun dam oladigan joy yo'q. Shuning uchun Toshkent shahriga qatnaydi. Ha, shu yoz oylarida bitta shu bilmayman bir paytlar hindlar bilan hamkorlik ta'min qilingan akvapark. Akvapark bor, boshqa deyarli hech narsa yo'q. Bugungi kunda bu qilinadigan ikkita majmuamiz, bu birinchi majmuamiz, hozir ko'rib turganimiz bu majmua, ko'ngilochar savdo majmuasi. Bunda qilinadigan birinchi qavatimizda savdo do'konlari, ikkinchi qavatimizda juda katta 600 kvadrat metrga yaqin bolalar dam olish maskanlari. Demak, mana bu a? Mana bu ko'ngilochar savdo majmuasi 6600 kvadratdan oshiq maydonga ega bo'ladigan ikki qavatli bu majmuada 400ta ish o'rni yaratiladi. Bu nafaqatgina dam olish uchun, shahrimiz aholisi uchun yangi ish o'rinlari yaratishda bugun olib borilayotgan manba bo'ladi. Xuddi shunday 200 ish o'riniga ega bo'ladigan ekobozor orqa tarafimizda turgan ikkinchi kompleksni 2000 kvadratga yaqin maydonga ega bo'ladi. Zamonaviy ekobozor tizimi ishga tushiriladi. Demak, bozor ham, savdo ko'ngilochar markaz ham bir joyda bo'ladi. Ikkalasi bir joyda. Bularning ustiga o'tgan oyda xabaringiz bo'lishi kerak. Chirchiq shahrida 80 gektar o'rmonbog' maydonida zamonaviy dam olish bog'ini tashkil qilish haqida Vazirlar Mahkamasining may oyida qarori chiqdi. 80 gektarga davlat xususiy sherikchilik asosida tashkil qilinadigan bu bog'ga International Beverage Tashkent
Bu diganimiz Pepsi brendi ostida tanishimizga bo'lgan korxona va mana bu qurilishda qilayotgan Edmund Malls qo'shma korxonamiz jalb etilgan bo'lib, ikkalasi chet el korxonalari hisoblanadi, o'zlarining investitsiyalarini olib kirishmoqda. Bu parkimiz qurilib bitganda buni ichida piyodalar uchun katta yo'laklar, velosiped yo'lakchalari, dam olish zonalari, zamonaviy hayvonot bog'i bo'ladi. Shu bilan birga respublikamizda bugungi kunda hali mavjud bo'lmagan juda ulkan 3000 kvadratdan oshiqlik, balandligi 15 metr atrofida bo'ladigan noyob qushlar saqlanadigan valyer. Kelgan odamlar bu yerda ham dam olib, oilasiga uyga kerakli narsalarni olib, xarid qilib kech imkoniga ega bo'ladi. Demak, yil yakunigacha bu binolar bitadi, ha? Binolar bitish arafasida bo'ladi. O'zingizman qarang, Tursunxo'ja aka, siz quruvchisiz-da? Ko'p yillik quruvchisiz. Hatta o'zingiz aytdingiz, xorijlarda ham qo'shni mamlakatlar. Xorijda, qo'shni mamlakatlarda ishlarga o'rgangan. Bugun deylik, mana shu Chirchiqda amalga oshirilayotgan qurilish bunyodkorlik ishlarini siz quruvchi sifatida qanday baholaysiz? Men xuddi shu narsani o'zim bir aytib o'tmoqchi bo'lgandim. Bitta narsaga e'tibor qiladigan bo'lsak, endi gap ochig'ini aytish kerak, 30 yildan beri Chirchiqda qurilish ishlari to'xtatilgan. Shuning uchun men o'zim ham 1996-yildan keyin Toshkent shahrida xizmat qilishga to'g'ri keldi. Degan Chirchiqimizda deyarli to'xtagan edi. Endi mana qarang, baribir tan olib aytishimiz kerakki, Chirchiqdagi o'zgarishlar davlat rahbarining Chirchiqdagi tashrifidan keyin boshlandi. Gapingiz to'ppa-to'g'ri, haqiqatan buni istagan odamdan so'rashimizga xuddi shu narsa bo'ldi. Kelgandan keyin o'zlari shu paytda bir gapni gapirdilar. Chirchiqni eslaysizlarmi? Qanaqa shahar bo'lgandiki, men Chirchiqni oldingi mavqeyini qaytaraman degan gap aytdilar. Sizga o'xshagan odamlarni ko'ngliga juda yoqqan gap bo'ldi bu. Juda ham to'ppa-to'g'ri. Ana shu ishlar haq, bu endi ba'zilar balandparvoz gap demasan, haqiqatdan bo'lgan narsa shu. Bundan bir yil emas, bundan 7-8 oy oldin bu yerni ko'rsa, haqiqatdan tashlandiq, yotgan joy edi. O'zimiz ham o'tib qaytganmiz, ko'rganmiz. Mana birgina misol, mana o'ngimizda turgan massiv ham shu keyingi yillarda qurilgan binolar. 18-yil, 19-yillari ishga tushirilgan massiv. Bugun kunda 7 qavatlik, 9 qavatlik, 16 qavatlik binolar qurilib, ana bu binodagilar uchun ham bu bizlarning majmualarimiz juda katta yordam beradi. Shuncha yillik aytaylik tanaffus deylik, tanaffusdan keyin birdaniga shunday katta ko'lamdagi ishlar boshlandiki, buni ko'rmayman degan odamning iloji yo'q. Uyqudagi bir shaharga aylangan edi, bilasizmi? Ana shu uyg'onish davri boshlandi. Ana men 5 yil avval Chirchiqqa faqat tanqid uchun kelganman. Ya'ni abgor holat, yo'l deysizmi, ko'p qavatli uy deysizmi, hamma narsa chiqilibdi. Bu yerda bir obod joyni o'zi yo'q edi-da. Endi mana 1 yildan beri ochig'ini tan olishim kerak, Chirchiq faqat yaxshi tomonlarini ko'rsatishga kelyapmizki, bunda yaxshiliklar ko'p. Tursunxo'ja aka, mana suratlarda ko'rib turibsiz, haqiqatda juda chiroyli bir joyga aylanadi-da. Demak, bu kunlar yaqin. Nasib qilsa shu yilni oxirlariga deb harakatni qilamiz. Sababi bu bugungi kunda Chirchiqimizdagi mukammal arxitektura yechimiga ega bo'lgan eng noyob inshootlardan biri bo'lib qoladi deb bilamiz. Sizga omad tilaymiz. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat.